Tirikchilikning aybi yo'q deyishadi. Agar u halol yo'l bilan topilgan bo'lsa, albatta. Sir emaski, ayrim fuqarolar yelim edish keraksiz qog'oz to'plab ham kun ko'rishmoqda. Ayniqsa, soch pata evaziga turli uy ro'zg'or buyumlarini taklif qilib yuradigan ayollar barcha hududlarda topiladi. Mayli, ular ham nonini mehnat qilib topayapti-ku deyishingiz mumkin. Ammo bu ayollar ichida qo'li egrilar ham uchrab turadida. Masalan, Buxoro viloyatining Qorovul bozor tumanida sodir etilgan o'g'rilik ishtirokchilari aynan ana shunday ayollar ekan. Ko'chama-ko'cha yurib, soch pati evaziga turli ro'zg'or buyumlari taklif etib yuradigan ayollar odatda lo'lilar bo'ladi. Shu ish ortidan ro'zg'or tebratishni ko'zlab yo'lga chiqqan Namanganlik 3 nafar lo'li ayollar Qorovul bozor tumanidagi xonadorlarning birida o'g'irlik jinoyatini sodir etgan. Ma'lum bo'lishicha, odatdagidek ko'cha kezib yurgan ayollar tumanning Sardoba ko'chasi 5-uyga kelishganda deraza tokchasida turgan kalitga ko'zlari tushadi. Xonadonda hech kim yo'qligiga ishonch hosil qilgach, ayollardan biri kalit orqali uy eshigini ochib ichkariga kiradi va har bir xonani kezib qo'liga tushgan pullar hamda tilla buyumlarni g'ayriqonuniy ravishda olib, sheriklari bilan voqea joyidan yashirinadi. Bu orqali xonadon egalariga umumiy qiymatda 18 million 747 ming so'm moddiy zarar yetkazadi. Shuning ichida edimi? Nima bu shuning ichida turgan edi? Pulmi? Ha? Tilla. Pul qayerda turdi? Pul yo'q edi. Yo'q edi, ha? Olib borilgan tezkor surishtiruvlar natijasida o'g'rilik jinoyatini sodir etgan ayollar aniqlanib, ularga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. O'sha mahallalarga borganmiz. Aynalib yurib o'sha yerga kirganmiz. Ha, keyin nima qildingiz? Uyga kirib, tilla buyumlarni oldik. Xalqimizda o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shningni o'g'ri tutma degan ajoyib naql bor. Shu o'rinda yurtdoshlarimizga ham o'g'irlikni niyat qilgan kimsalarga sharoit va imkon yaratib bermasdan o'z ehtiyotlarini qilib yurishlarini eslatgan bo'lardik. Unutmangki, g'ayr niyatda ko'cha kezadigan soch pati ishqibozlari ham topiladi. Bu kun Siloloh Do'qulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.